Assalomu alaykum. Botir aka, uzra, telefon bo'lib qoldi, bir minut. Alo. Labbay, onajon. Ha, ishda edim. Duolaringizni eslab turarsiz, onam. Xo'p, joningiz sog' bo'lsin. Xo'p. Ketdimi, Botir aka? Doni, zarur narsa esimdan chiqibdi. Hozir chiqaman. Allohim, bolam shoshib duo olmay chiqib ketdi. O'zing panohingda asragin bolamni. Ha, ona, shoshib chiqib ketib duoyingizni olish esimdan chiqibdi-ku. Har doim duoyimdasan, bolam. Shu duolaringizni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman-de. Muso alayhissalomni onalari vafot etganlaridan keyin dafn qilib qaytayotganlarida Allohdan vahiy kelgan ekan: "Yo Muso, bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling." Muso Allohga nola qilibdi: "Yo Robbim, shuncha yildan beri sen bilan suhbatdaman, biron marta o'zingni